Kecha kunduz elning xizmatlarida. Tinchlik bo'lsin deya sarhatlarida. Mardlik va jasorat bordir barida. Buyuk yurtning mag'rur o'g'lonlari bu. Yo'l patrul xizmati posbonlari bu. Unga mudom aziz inson hayoti. Unga mudom yordur g'urur saboti. Ularga madadkor ajdodlar yodi. O'ziga bek yurtning o'g'lonlari bu. Harakat xavfsizligi posbonlari bu. Niyati tinch bo'lsin shu vatan deydi. Shu vatanga fido jonu tan deydi. Har bir yurtdoshining g'amini yeydi. Azim yurtning kuchli o'g'lonlari bu. Yo'l patrul xizmati posbonlari bu. Bu yurtning har bitta o'g'loni posbon. O'zi jasur, mag'rur, g'ururi osmon. Barchangizga rahmat aytamiz shu on. Buyuk yurtning jasur o'g'lonlari bu. Harakat xavfsizligi posbonlari bu.